Voy, bugun gap olaman, xudo xohlasa. Ey, o'rtoqlarim bilan gapim. Qani, kelinlar chiroyli yasatishibdi stollarni. Ha, bu oyingizni jo'natdilarmi? Voy, yo'q. Ha, mana bu shirinliklar muncha bu chorakta solingan. Bularni yaxshi ko'rardim-ku man. Ha, bitta bitta лист qilib jo'natsalar bo'lmas ekanmi? Ha, buni ustinichi sizlar ishlab qo'yinglar. Ammo ertangi kuni man yeb yuraman. Man bilan mana buni bilasizlar, man qanaqa yaxshi ko'rishimni. Ikki ovora tortinglar, bitta bitta bermanglar. Xo'pmi? И xasib ketdimi? Sweet Bakery uz Dilbarxon. A, bu tog'orachada a hasib necha kishiga yetkazaman? A, bu tog'orachada bilardilar-ku man hasib yaxshi ko'rishimni. Bitta баклажка sho'rvani kimga yetkazaman man? Voy voy. Hech qudalarimga farosat kirmadi de. Voy. Mayli, endi nima deyman? Telefon nomerini olib qolaman u qizni, o'zim keyin заказ qilib yeb o'tiraman. Mayli.